Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Agar mana shu video 24 soat ichida 100 ta like, 100 ta komment yig'sa, biz mana shu challenge'imizni davom ettiramiz. Challenge nimaligini tushunmaganlar uchun, hurmatli obunachilar, bugungi challenge'imizda juda ham arzon narxda soat 12:10 da video joyladik. Juda ham arzon narxda gilam qo'ydik. Gilamimiz atiga 1,5 soat ichida sotilib ketdi Toshkent shahriga. Tushunmaganlar uchun, videoda oxirigacha ko'rsalaring, gilam narxlarini qaytadan yozyapmiz. Sizlar yonlaringga daftar, ruchka, kalkulyator va qaynoq choy damlab olinglar. Men sizlarga dahshatli скидка ni qo'yib beraman. Diqqat bilan sananglar. Let's go, jigarlar. Gap cho'zib o'tirmasdan boshladim. Sizlar so'ragan razmerlar bo'yicha albatta shedevr narx kutib qolinglar. Videoda boshidan bitta like bosib qo'yinglar. Bitta izoh yozib qo'yinglar. Albatta obuna bo'lmagan bo'lsalaring, albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki videoda aytilayotgan narxlar faqat bizga obuna bo'lgan, bizni samimiy izohlar bilan qo'llab-quvvatlab turgan mijozlar uchun amal qiladi. Xo'p, jigarlar, qaranglar. 3 metrga 5 metr бордовый so'raganlar uchun qayta-qayta yoyib ko'rsatyapman va bismillah. Bu komplektimizni бордовый gilamimiz har doimgidek ochib beradi. Dizayniga birdan 10 gacha baho berib qo'yasizlar. Bozorda o'rtacha 1 million 200, 1 million 300 ming so'm atrofida sotilayotgan, razmerlari 3 metrga 5 metr bo'lgan, orqalari 100% kanop to'qimali. Aytib o'tganimdek, yonlaring kalkulyatorda olib o'tiringlar va albatta like, izoh yozish esdan chiqmasin. 24 soat ichida 100 ta like, 100 ta izoh va biz challenge'imizni davom ettiramiz. Sizlar uchun dahshatli narxda gilamlar qo'yib beramiz. Rekordimiz 30 daqiqada sotilgan. Qo'ygan komplektimiz video joylangandan so'ng. Bugun yana qo'yishni boshladik. Bugun 1,5 soat. Gap cho'zib o'tirmaymiz, komplektda davom etamiz. Bitta 3 ga 5, narxi o'rtacha 1 million 300, 1 million 200 ming atrofida sotiladigan gilamimiz. Endi mandan eng ko'p so'raladigan o'lcham qaysi desalaring, 3,5 ga 4 degan bo'lardim. Xo'pa. 3,5 metrga 4 metr. Dizayniga birdan 10 gacha o'zlaring baho berib qo'yasizlar. Кремовый цвет, серый, moviyda jozibali uyg'unligi mana shu bo'ladi. Qaranglar, 3,5 metrga 4 metr. Razmerga diqqat qilasizlar. Bozorda o'rtacha 1 million 200, 1 million 300 ming so'm atrofida sotilayotgan, orqalari 100% kanop to'qimali bo'ladi. Bu polos molos bo'lmaydi, jigarlar. Diqqat qilasizlar. Albatta obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bu narxlar faqat bizga obuna bo'lganlar uchun amal qiladi. Va video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar. Qaranglar, bitta 3 ga 5, bitta 3,5 ga 4 va qaranglar. Hamma 2 ga 3 jaynamoz bir narsalar qo'shib yotibdi bonusga. Men sizlarga bonusni ham kattasini olib qo'yganman. Razmeri to'liq 3 metrga 4 metr bo'ladi. Dizaynini sekin ochaman, chunki резко ochib yuborsam, yuragi bo'shladi, yuragi ushlab qolishi mumkin. И bizni qotillikda ayblab, YouTube kanalimni bekitib yuborishlari ham mumkin. Albatta hazil hammasi, ko'rishlar ham mumkin. Sekin, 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 sekin ochamiz. Bonus kattaligini qaranglar, jigarlar. Eniga 3 metr, bo'yiga 4 metr. Orqalari 100% kanop to'qimali bo'ladi. Bonus degani sifatsiz narsa qo'shib qo'yilyapti degani emas. Mash komplektimizni narxini просто hisoblab turinglar. Bozorda eng kami 850 ming, 1 million so'm atrofida sotilayotgan 3 ga 4 metr o'lchamdagi gilamimizdan ham qo'shib qo'ydik. Men sizlarni videoda orqasidan turib nimani xohlayotganlaringni chin ko'ngildan sezib turibman. Sizlar yana bonus xohlayapsizlar. Bonuslarni mana shu o'ng yoki chap barmoqlaring bilan 1, 2, 3 deb sanashni davom ettiringlar. Bonuslar yomg'iri mani kanalimda bo'ladi. Faqat obuna bo'lgan, yaqinlariga jo'natgan, kommentariyada samimiy izoh yozib qoldirgan va albatta birinchi qo'ng'iroq qilgan mijozimiz uchun mana shu скидка deydimi, nima deydi? Men o'zimcha narxlar qaytadan yozib yuboryapman shekilli deb o'ylayapman. Qaranglar, bonus ustiga bonus. Sonida, narxida adashib ketmanglar, jigarlar. 2,5 metrga 3,5 metr. Nima deyapti? Yo, nima deyapti? Bonus ustiga bonus. Dizayn nima deyapti? 2,5 ga 3,5 bemalol bitta спальни laringni, yo bo'lmasam кухня laringni, yo bo'lmasam kattaroq so'rilaringni, xullas, sog'aga olib borsalaring ham to'yanalaringdan qutulib olasizlar. 50 dollar, 100 dollarlik foydalanib qolinglar. Narx to'rtta bo'ldi. Sovg'ani ustiga sovg'a, bonus ustiga bonus nima desalaring, mani kanalimni jo'natib qo'yaverasizlar shunaqa odamlarga. Qaranglar, 2ga 3 metr narxini hisoblayapsizlarmi, sonini hisoblayapsizlarmi? Faqat manga obuna bo'lgan, четкий поддержка qilayotgan obunachilarim uchun bo'ladi bunaqasi. Buni qaranglar, sekin, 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 sekin ochamiz. 2ga 3ni to'lig'i bo'ladi, to'lig'i 2,5ga 3,5, 2ga 3, 3ga 4, 3,5ga 4, 3ga 5. Sonida ham, размер ida ham adashib ketyapman. Albatta, sizlar adashmaysizlar degan umiddaman. Hozirgacha beshta komplekt bo'ldimi? Yana nima? Yana bonusmi? Yana bonusmi? Sizlar uchun, videoni oxirigacha ko'rgan uchun, samimiy izoh yozgan uchun yana bitta bonus. Nima bo'pti bizdan? Narxi bu 5 million, 5,5 millionga qarab chiqib ketdi deb o'ylayapsizlarmi? Bo'lishi mumkin, lekin shunga yarasha bo'lyapti. Qaranglar, 1ga 1,5 от души bonus sizlar uchun. Sonini yana bir bor sanab o'tamiz: 3ga 5, 3,5ga 4, 3ga 4, 2,5ga 3,5, 2ga 3, 1ga 1,5 o'lchamlarda. Nima deyapti, jigarlar? Shu joyga yana tirsiz ikki marta ekranga urib qo'ysangiz, mana shu ekranga urib qo'yishingizni yuzi hurmatidan yana ikki dona haligi mana shu gilamlar olsangiz, hasad qiladigan qo'shnilaringiz uchun bitta o'ng tarafdagi qo'shningizga, bitta chap tarafdagi qo'shningizga ko'richa qo'shib qo'ydim. Mana shu ko'richani ustiga o'tirib, sizni ustingizdan g'iybat qilib o'tirishaveradi. Albatta, hazil. Qaranglar, sonini sananglar: 3ga 5, 3,5ga 4, 2,5ga 3,5, 2ga 3, 1ga 1,5. Bilma, nechta bo'lib ketdi? Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkizta bo'lib ketdi bonuslar bilan. Narxini nechi pul deb o'ylaysizlar, jigarlar? Ya, narxi o'ylantiradida mani har doim. Ho'p, hurmatli obunachilar, narxi endi to'g'ri tushuninglar, 5,5 million ham demaymiz, 5 million ham demaymiz. Bizga obuna bo'lgan, kommentariyada samimiy izohlar bilan qo'llab quvvatlab turgan va albatta eng birinchi qo'ng'iroq qilgan, bizga obunalarni bosib, gazini bosgan mijozimiz uchun narxi atiga hech kim eshitmasin, 249 dollar. Shu joyda videoni yakunlayman. Omadli obunachimizga nasib qilsin. Bizda gapda bas, amalda bo'ladi. Let's go, jigarlar.